Assalomu alaykum, qizlar. Sizlar bilan yana kichkinagina распаковка qilmoqchiman. Bizda yana Faberlicdan zakazlarimiz keldi. Bular Verbenadan boshlaymiz. Mana Verbena дневной, ночной kremlari. Bular 47 ming so'mdan. Скидка da olsangiz, ikkitasini 60 mingga beramiz. Keyingisi mana Zimadan крем для рук. Buni narxi 21 ming so'm. Keyingisi Life'dan крем для рук. Bu 20 ming so'm hozirgi katalogda. Asl narxi buni 25 ming so'm. Shea Butterdan крем для рук 20 ming so'm. Qizlar, hozir kremlar mavsumi, shunaqa kremlar zo'r ketadigan vaqt, chunki hamma tana juda ham vitaminga muhtoj bo'ladi, quriydi o'sha uchun. Bitta kafedan 50 milllik katta atirimiz скидка da 166 ming, asl narxi 207 ming. Arvanta ham xuddi shunday. Arvanta ham asl narxi 207 ming, скидка da 184 ming hozir. Radiola, bu krem ham 20 ming, 30 ming so'm, uzr, kechirasizlar. 30 ming so'm. Zo'r krem, ishlatib ko'ring yuz uchun. Keyin mana bu Aromio гель для душа si va Aromio qo'l kremi набор. Aromio набор larimiz har biri 61 ming so'mdan, ikkitasini olsangiz 92 ming so'm скидка da. Oy, uzr, kechirasizlar. Keyingisi mana bu I Love Winterdan гель для душа larimiz. Гель для душа larimiz 30 ming so'mdan, клюква va mandarinli, yangi yilniki. Sovg'aga olsangiz bo'ladi. Bularni крем для рук lari ham bor. Oldingi обзор da bor edi, klientlarniki, уже u ketgan. Zakaz qilsangiz, sizga yetkazib beramiz. Va keyin mana bu Soyundan постельный бельё uchun juda ham hidi zo'r, приятный, 30 marta yuvishga yetadigan yarim litrli gelimiz 40 ming so'm. Qizlar, bu faqat hid berish uchun va kiyimni yumshatib beradi. Keyin yana bir narsa, mana buni atirni narxini adashib aytibman. 266 ming so'm ekan hozir. Скидка da adashmasam 207 ming hozir. Asl narxi 266 ming ekan. Bu hozirgi katalogda emas, oldingi katalogda zakaz qilingan. Keyin mana bular 37 ming so'mdan скидка da, asl narxi 70 ming so'm. Qizlar, скидка lardan foydalanib qolinglar. Nima zakazlaringiz bo'lsa, yozishlaringiz mumkin. Biz aloqadamiz har doim.